bu odamlar ya'ni Amr bi maruf va Nahy az munkar vazirligining xodimlari Taliban hukumatining 35 besh banddan iborat buyrug'ini amalga oshirishga mas'uldirlar bu qonun asosida qilinishi va qilinmasligi so'ralgan ko'p moddalar bor misol uchun ayollarning yuzi ovozi va tanasini nomahramga ko'rsatilmasligi erkaklar kiyimi to tizzaga tushishi kosiblar jamoat namoziga majburlanishi sudxo'lik va ehtikor amallari mana etilishi haydovchilar mahramsiz va hijobsiz ayollarni mu'targa olmasliklari jonzotlardan aks va video olmaslik va uni tomosha qilmaslik so'ralgan shuningdek shariatga zid soqol va soch oldirish taqiqlanishi inson tanasi uzularini foydalanish va sotishi taqiqlanishi shuningdek namozni qazo va tark etishni oldini olishi so'ralgan ushbu qonun vazirlik xodimlariga ba'zi hollarda odamlarni mahkamaga topshirishga ham ruxsat bergan va hatto o'zlari mos deb bilgan boshqa jazolarni berishlari ham mumkin deyilgan masalan diniy uzursiz qayta qayta namoz o'qimagan kishi yoki biror hudud aholisi jamoat namozini jamoa bo'lib tark etsa ularga mahkamaga topshirish salohiyati ham berilgan ushbu qonunning yigirma to'rtinchi moddasida huquqbuzarlarga nisbatan jazo va jazoning kamida yetti bosqichi belgilangan nasihat va ilohiy jazodan qo'rqitishdan tortib uch kunlik qamoqqa qadar bu qonunning asosi shariat va hanafiy mazhabiga asoslanib shiyalar ham yashaydigan mamlakatda muammo tug'dirishi mumkin qonunlarga qarama qarshilik ham mavjud bir tomondan tolibonning qonunda jonzotlardan aks va video olmaslik va uni tomosha qilmaslik so'ralgan bo'lsa boshqa tomondan ularning rahbari hebbatullo oxunzodadan boshqa barcha tolibon rasmiylari kamera qarshisida o'tirib gapirishadi ushbu qonun tanqidchilari buni tolibon shaxsiy erkinliklarni imkon qadar cheklashga urinish sifatida baholadilar ko'pchilik tolibonni shariat va uning hukmlarini qattiq talqin qilishga ishora qiladi bu esa ko'p sonli musulmon olimlari tomonidan qayta qayta shubha ostiga olingan